Assalomu alaykum. Toza koreys akalar mana. Joni inson. Zot qilgani ham чисто yuztaligi mana. O'ynagani ham tarozida mana. Любой ga qo'yilaveradi mana. Bola jo'ja o'zi ko'ribsizlar ham aytib turganim kallalar tumshuqlar. Mana go'day lekin вообще. Bitta fasadini ko'ringlar o'g'il bola. Toza chiqib yuborgan. Joni inson bo'lsin. O'ta go'zal. Mana красавчик. Yelkalarini ham ko'ringlar. Mana. Joni inson bo'lgur. Fasadi. O'g'il bola. Boshqacha turibdimi o'zi jo'ja? Joni inson bo'lgur. Bo'ladi. Assalomu alaykum. 4 kilo 400 akalar mana bu. Пилотка. Joni inson bo'lgur. Go'day hali bolacha. Buni otasini yuruvi ham kaltagi ham yomon edi. O'ta ham. O'zi ham o'zi xo'roz походка si aytib turgandir mana tumshuqlari, ko'zlari, oyoqlari. Hali birorta cho'qishtirganimiz yo'q. O'ta пачка chiqib yuborgan. 4 kilo 400, 4,5 kilo mana. Oyoqlari ham. Joni inson bo'lgur mana. Ishqibozlar aloqaga chiqinglar beramiz. Xo'roz olasizlar o'zi ham. Mana oyog'ini ham ko'ryapsizlar, takilab turibdi. Мужик mana. Joni inson bo'lsin. Burgutga o'xshab ketibdi janavor. Qo'yib yuborilib yurganiga. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Bu xo'roz nima deyapti, красавчик? Kundan kunga badani temir bo'lib ketyapti janavor. Bu kalla bilan tumshuqni ko'ringlar, bitta o'zlaring. Buni qaranglar. Kvadrat bo'lib ketdi janavor. Kuniga qo'shyapti, ishoninglar. 100 gramm, 150 grammdan kuniga qo'shyapti janavor mana. Qo'yib yuborilib yuruvdi-yu, сразу video qiluvdim mana. Joni inson bo'lsa. Endi стойка ni bitta ko'rib qo'yasizlar. Tanachilardan. Bu joni inson bo'lsa, tanachilardan. Ay мужик. Ey o'g'il bola. Xo'roz o'lib ham yo'qda hali. Мужик. Красавчик. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Bu makiyon 5,5 minglik qizi hozirgi jo'jalarda hamtana makiyoni uzunligiga e'tiborli beringlar. Hozirgi oq makiyonni qizi. Bu ham tuxumda mana. Oyoqlarini taklab turibdi. Pastga ham bitta qo'yib yuboraman mana. Makiyon go'zalligini ko'ringlar. Mana makiyon. Barqarordan olgin. O'taraki hech chichmayman, chichmayman. Mana. Buyoqqa ham bir yo'q. Oldilarini ham bitta ko'ringlar. Makiyon mana. Mana makiyon. Chiqib yuborgan makiyon. Mana. Mana. Makiyon bitta ko'ringlar, nima deyapti makiyon? Bo'ladi. Mashalloh deb qo'yinglar akalar, makiyonlar ko'rganlaringlar mana. Sizlar uchun от души maxsus tashlab beryapman. Prinsessalar xo'rozdan katta. 5,5 millionga qo'shilgan makiyonlar bular. Akalar 100% garantiya qanaqa bola berishi. 100 talik tanachi beradi. Arzonchi pas akalar mana oyoqlari. Bular bir juft. Hozirgi jo'jalarning onalari bo'ladi bular. Mana. Tomosha qilib maza qilib qo'yinglar bu makiyonlarni. Mana haqiqiy prinsessa bo'ladi bular. Makiyonlar. Akalar mana. Ba'dan ham oling. Haqiqiy makiyon hissa qilib gapirsa. Mana oldilarini ham bitta olib qo'ying. Mana. Makiyon. Gaziga ham, kilosiga ham kayf orasida 100 talik tanachilar. Mana. Hamma tomonidan ko'ringlar makiyonni. Oldidan bitta ol ko'kragidan. Oyoqlarini bitta yaqinlashtirib, soyga tushib bo'lmasin. Kallalariga bo'ladi. Assalomu alaykum. Bu makiyon 5,5 minglik qizi. Mana. Ko'rib qo'yinglar yaqindan. Tug'yapti, qon qilaman deganga beraman, arzonchi bas akalar. Makiyon so'radilaring, sizlarga tashlayapman. Qora bedana mana to'na haqiqiy. Чисто бордовый beradi mana. Походка sini bir ko'rib qo'yinglar makiyon. O'ta go'zal haqiqiy prinsessa. Har momentda. Ha, ko'rinadi. Prinsessa bo'ladi.